여러분 안녕하세요. 잘 지내고 계시지요? 학생 여러분들과 함께 한국어 선생님 고빌존이에요. 아살라무 알라이쿰 아지즈 도슬라르 야흐시미슬라 시즈라르 블란 멘 카레슬르 오흐투치시 고빌존 카레슬르 다르슬라르니 ўрганишда давом этамиз. Агар ёдингизда бўлса, ўтган дарсимизда янги мавзуни бошлаган эдик. Яъни чоп сокса bog'lovchilar mavzusini boshlagan edik. Ot so'z turkumiga qo'shiluvchi va, gva, hago bog'lovchilarini ko'rib chiqqan edik. Bugungi darsimizda ham xuddi shu bog'lovchilarning davomi, chop soksa mavzusining davomi, fe'lga qo'shiluvchi bog'lovchilarni, ya'ni sabab bog'lovchilarini ko'rib chiqamiz. Tayyormisiz? Unda biz boshladik. Xo'p, demak, bugungi darsimizda fe'l plus fe'lga qo'shiluvchi aso, oso, heso sabab bog'lovchilarini ko'rib chiqamiz. Demak, aso, oso, heso, qachon aso, qachon oso, qachon heso qo'shilishi fe'l oxiridagi, ya'ni infinitiv fe'limiz qaysi unli tovush bilan tugaganiga qarab belgilanadi. Ya'ni a hamda o unlilari bilan tugasa aso. Bundan qolgan barcha unlilar i, u, i unlilari bilan tugasa oso bilan. Agar hadalik fe'limiz bo'lsa, shunchaki heso ishlatiladi. Demak, aso, oso, hesoga sabab bog'lovchilariga bittadan misol yozib ko'ramiz. Yana ham tushunarliroq bo'lishi uchun. Xo'p, misol uchun aso, oso, heso. Demak, asoda Ironada fe'limiz bor. Ironada degani uyg'onmoq degani. Masalan, tasavvur qilamiz, biz maktabga yoki ishxonaga bormoqchimiz yoki universitetga, farqi yo'q, qayergadir bormoqchimiz. Kechqurun kech uxladik. Kech uxlaganimiz sababli ishxonaga yoki maktabga yoki uchrashuvga kechga qoldik. Xuddi shu misol koreys tilida qanaqa bo'ladi? Nitke chaso hakyo, misol uchun hakyo degani o'qish, universitet, maktab, kollej ma'nosida. Yoki hesa, hesa degani firma, ishxona. Hakyo e chigak hesoyo yoki nijossoyo fe'li bilan beramiz. Nitke chaso hakyo e nijossoyo. Demak, yozib ko'ramiz. Nikke chaso hakyo e nijossoyo. Nijossoyo. Xo'p, boya aytib o'tganimdek, nitta degani kech degani, nitta kechik payt, kech. Nitke bu ravish hisoblanadi. G ravish yasovchi qo'shimcha. Nitke kech birgalikda. Chada degani uxlamoq. Yangi fe'l. Chada uxlamoq. Qaraymiz, chada oxiri dan olib tashlagan paytimizda mana tuslanish mavzusida tushuntirib o'tgandim. Da qisqarib ketgandan keyin a unlisi qolyapti. Shu uchun a soni qo'shamiz. Aso da qisqargandan keyin bular bitta a ham qisqarib ketadi. Soni o'zi qoladi. Chaso. Bu esizda menimcha. Agar tushunmayotgan bo'lsangiz, oldingi darslarimizni, videolarini ko'rib tushunib olishingiz mumkin bo'ladi. Chaso uxlamoq. Kech uxlaganim sababli, aso oso sababli hakyo o'qishga, maktabga, kollejga yoki universitetga, nijossoyo nitta degani kechikmoq. Infinitiv shakli nitta hisoblanadi. Nitta kechikmoq. Bu ham xuddi shunaqa ta qisqarib ketadi. Qaraymiz, unli tovush u bilan u bilan bo'lganligi uchun ossoyoni qo'shamiz. Nijossoyo o'tgan zamon qo'shimchasi, buni ham bilasizlar. Xo'p, kechikmoq ekan, yozib qo'yaman. Xo'p. Bo'ldi shu. Kech uxlaganim sababli, kech yotganim sababli o'qishga kech qoldim. Yoki
Misol uchun osoga yozamiz. Tasavvur qilamiz, biz shirinlikni ko'p yeb yubordik. Shu paytda me'yordan ortiq yeb yuborgan paytimizda bilamizki, tishimiz og'riydi. Tish og'riydi. Demak, shirinlikni ko'p yeganim sababli, ko'p yeganim tufayli tishim og'ridi. Koreys tilida qanaqa bo'ladi? Kvajaril mani mogoso iga appassoyo. Kvajaril mani mogoso iga appassoyo. Keling shu misolni yozib ko'ramiz. Kvajaril mani mogoso iga appassoyo. Appassoyo. Xo'p, kvaja degani shirinlik degani. Shirinlik, kvajaril shirinlikni, mani degani ko'p degani. Bu ham ravish turkumiga oid, ko'p. Mokta bilasizlar yemoq fe'li. Mogoso o unlisi bilan tugaganligi uchun osonni qo'shamiz. Qiyin emas. Mokta yemoq. Mogoso yeganim sababli, yeganim tufayli. I degani tish degani. Ini ko'p ma'nolari bor. Shu ma'nolardan bittasi tish. Bundan tashqari yana ma'nosi, xo'p, ikki soni, Xitoy tilidagi ikki soni. Xitoycha sanoqsonda yoki i degani igosim moshumnikadagi bu nima? Bu ma'nosi ham beradi. 3-chi ma'nosi tish. Xo'p, iga tishim, ya'ni bizaga egalik qo'shimchasini qo'shishimiz kerak. Iga qo'shimchasini ko'rgan edik. Egalik qo'shimchasi tishim, ya'ni imni beryapti. Yoki 3-chi shaxsda tishi yoki tishimiz ko'plikdan misol uchun. Xuddi shunaqa iga patchim yo'qligi uchun ga tishim. Appida degan fe'limiz bor. Appida degani og'rimoq degani. Appida. Appida bu da tushib qoladi. Xuddi shunaqa tuslanish mavzusidagidek appassoyo bo'ladi. Tuslangan paytda appassoyo, ya'ni tishim og'ridi. Demak, umumlashtiramiz. Shirinlik ko'p yeganim uchun, yeganim tufayli, yeganim sababli tishim og'ridi. Xo'p, bo'ldi, qiyin emas. Asosiysi, oldingi darslardagi tushlanish mavzusini yaxshi tushunib olgan bo'lsangiz, fonetik, ya'ni unli tovushlarni, undosh tovushlarni qachon qayerda kelishini, o'qilishini yaxshi o'zlashtirib olgan bo'lsangiz, bu yo'g'i ham qiyin kechmaydi. Ya'ni oldingi darslarda aytib o'tgandim, har bir tilning fundamenti uni fonetikasi, harflari, unli undosh tovushlari hisoblanadi degandim. Xuddi shu mavzularni yaxshi o'zlashtirgan bo'lsangiz, bu yoqqa ham tez o'rganamiz, ham oson o'rganamiz. Aso oso bilan tuslanishini ko'rib chiqdik. Endi xadalik fe'limizni ko'rib chiqamiz. Xadalik oxiri xada bilan tugaydigan fe'llarimiz qanaqa tuslanishini ko'rib o'tamiz. G'alat chiqib ketdi. Boshdan bitta. Bo'ldi. Aso osoni ko'rib chiqdik. Endi oxiri xada bilan tugaydigan fe'llarimizni ko'rib chiqamiz. Misol uchun kongo xada fe'limiz bor. O'qimoq, o'rganmoq degani. Misol uchun sumi. Sumi degani qiz bolaning ismi. Sumi yaxshi o'qigani uchun, astoydil o'qigani uchun, tayyorlangani uchun o'qishga kirdi. Universitetgami, kollejgami o'qishga kirdi yoki ishga kirdi. Misol uchun keling o'qishda yozamiz. Universitetga kirdi deymiz. Xo'p. Sumishiga bu bo'ladi. Sumishiga yolshimi yolshimi kumbu heso
تحکیه ایپک هسویا ایپک هسویا دمک یعنی فعل‌لرمز بار یخشلب دقت خلاسیز سومی باید بتوانیم در قزبالان اسم شین بلسله اغل بالا قزبالای خوشلده خرمت مناسده بونو یا سگم بولده یا مسگم بولده سومیگه یا که سومیشیگه فرقی ها یول شیمی دگنه بو استایدل دگنه استایدل چندلدن استایدل یعنی رستلدگه اددوشیگه تورک الاده ساد در آقل چونتره دگن بسک یول شیمی استایدل کنگو خده باید بودتم اقماق ارگم ها کنگو هیسا سلانشنه بلسله آخره خیسا بلده کنگو خیسا استایدل اخیگن سبب لی تحکیو تحکیو دیگن اونویستید حکیو تحکیو ته دیگن یقار کت مناسده که لده حکیو مکتب دیگن یقار مکتب یعنی اونویستید اینستیتوت که داره که لده تحکیو اونویستید یا که اینستیتوت از خوش نرز ممکن اگه ایپک خدا دیگنه بو ینگی فیلمیز اوکشکه کرماخ دیگنه ایپک خدا اوکشکه کرش مناسده اوکشکه کرماخ بونه انتونیم بار یعنی پندمال پندمال دیلده انتونیم توروجی ده توروجی ده فیلی بار بو یقلماخ اوکشتن یقلماخ اوکش کرامسلیک بونه هم یازب خویش لرز ممکن داراجی ده سنگتی گیت بلن یازلده تلفز ده هم پارتلب چخده داراجی ده خب دمک سومی از تایدل اوکیگن سبب لی اونویشتید که یا که اینستیتوت که اوکش که کرده خب یا که مثال چون خدالیک فیلمزگه شاید چند چند بولد دلی؟ ترک منت ها؟ اون نالدینگیس چه؟ ها بیت تست ترک منت بسه و ایکی تست اوچ منت ها یه تدمانم چه؟ خب بولد قیین جایی یخ دمک خدالیک فیلمز آخره خدا خدا بلند تگوچ فیللرمز حساب بولیب سلنرکن استایدل سومی استایدل اخیگن سببلی اخیگن توفیلی اخیگن اوچون فرق یک ترجمه در خمیت یک اونویستیت که یک اینستیتوت که اخشکه کرده داراجی ده باید بودکنم دک اخشتن یقلماخ اخشکه کرال مسلک عزیز دوستلر بگنگ اساس ارگنه دیگن بالاچلارنز منشولردن عبارت ده بگنگ درسمز خم از نخواهیسی که یک ده چه یارابون هنگو گارل کنگو هشینی را سوگو منی هشاس سایا تام سوا بیدو تو من نایا کتکاجی کنکنگو هم با کسیو انیوه کسیو